Kimga qanaqa bilmadim. Man harakatimni davom ettiryapman. 11-mayga sanoqli kunlar qoldi. To'g'ri, muammolar talaygina, lekin mani yengilish niyatim yo'q. Shunaqangi ochiq havoda тренировка qilyapman. Xudo xohlasa, chiroyli nokaut qilish niyatim bor. Allohdan so'rab turibman. Vaqtidan oldin tugataman, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Shuncha qiyinchiliklar, o'tmishdagi, hozirdagi bo'layotgan, kelajagimga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan muammolarni barini yo'q qilaman. Man oilamni tiklash uchun harakatdaman. Xudo xohlasa, hammasi qo'limdan keladi. Uy ham olaman. Hamma muammolarimni yo'q qilaman. Mandan yordam so'rab kelganlarga shunchalar yordam beraman, boshqalarga yordam beradigan darajada bo'ladi ularning hayoti. Xudo xohlasa, inshaalloh. Gapirayotganlar gapiraveradi. Saturn hech qachon to'xtamaydi, inshaalloh. O'zbekiston olg'a, Surqashim, qo'llab-quvvatlab turinglar. 11-may, Toshkent, Humo Arena.